kelajak avlodimizni kelgusida taqvodor bo'lishligi uchun nafaqatgina onani, balki otani ham ozuqasi juda muhim. U giyohmandlik yo'lida tursin, harom narsa yemasin. Haromga bormasin. U zurriyotiga ta'sir qiladi, avlodiga ta'sir qiladi. Avlodidan olimlar chiqishligi uchun ular taqvoda turishligi kerak. Imom Buxoriyni eslaylik. İmam Buxoriy hazratlarının otalar olamdan o'tganlari de o'zidan qanchadir katta miqdorda mablag' qoldirdi. Ayollariga aytdiki, "Men vasiyat qilaman, shu put qoldirgan davlatimni faqat bolalarimni ilm yo'liga sarflang" dedi. Va yana orqasidan aytib qo'ydiki, "Meni qoldirgan dirhamlarim, pullarim ichida bir dirhamida ham shubha yo'q" dedi. Qarang. Shuning uchun İmam Buxoriy chiqdi-da. Biz bolamızı İmam Buxoriydek kılmakçı bolsak, bolamızın kelgusi de İmam Tirmiziydek kılmakçı bolsak, ya ki İbn Sina, Xorazimiydek, hazır geçe adamları tilida dostan kılmakçı bolsak, azığımızga etibar bereylik, takvayımızga etibar bereylik. Ana oşunda zürriyatımızı doğru yolga sola olamız. Bunun üçün hazır etkenimizdek, mana bu maskalı uçun narsalardan en birinci, otalar özünü ihtiyat kılışlığı gerek. Halbuki ona fakat yine başkalarına hatta özüge hem tasır kıladı. "Vela taktul enfusakum" dedi Allah-u Teala Kur'an'da, özüylerde öldürmeyiler dedi. Özünü canına kas kılışlık buladı. Şimdi zahar içip özünü canını katıl kılgen adam cehennemde zahar bilen yani cezalanır degenler dedik. Bu kıyamet keçim bana şu kıyamette şu azap bilen azaplanı buladı da şimdi. Allah özü keçirsin. Keçe bitti yigitimiz hem savol berib qoldi. Hozir bizda chilim ham ko'payib qoldi domla. Chilimga munosabat. Tuppa-tuzi odamlar ham, hatto namozxonlar ham chilim chekib o'tiribdi. Chilimni butun dunyo islom ulamolari kengashida harom deb e'lon qilgan. Bir paytlar kimdir Arabistonlarga borgan bo'lsa, ko'rgan bo'lsa, bir joylarda bu fatvo emas. Palon joyda ko'rdim, chekishayotgan ekan, palon joyda bu fatvo emas-da. Lekin aslida uning zarari nihoyatda ko'pligidan va shuni orqasidan shuni sekin boshqa narsaga kirib ketish xavfi borligidan unga yaqinlashmaslik kerak deydi ulamolar. Hozirgi eng oxirgi ulamolar mana shu fatvoni beryapti. Endi avvalgiga o'xshab aytaylik, o'sha narkotikni giyohvand moddalarni qayerdir tayyorlab boshqa qilmayapti-da, hozir oddiygina dori qilib sotib qo'yayotgan bo'lsa, demak uni qayerdadir sotyapti. Esdan chiqarmaslik kerakki, mana shuni orqasidan pul topayotgan odam harom topyapti. Bola chaqasiga harom yegizyapti. Shuni orqasidan kim bitta gunoh qilayotgan bo'lsa, shundan o'sha dorini olib kimidir o'ldirsa, uni o'ldirganiga ham o'sha sherik. O'zi joniga qasd qilsa ham sherik. Shuni orqasidan oila buzilsa ham haligi sotgan odam shunga sherik. Shuni orqasidan bolasi nogiron tug'ilar ekan, o'sha sotgan odam ham shunga sherik. Nahot bütün ömürlik o'ziga la'nat olib shundan tirikchilik qiladim. O'ylanish kerak uni. Hattoki biz buni ko'rsak, buni oldini olishimiz kerak azizlar. Ulamolar aytadilarki, mana shu giyohvandlikka qarshi kurashish hamma tomonidan birdan olib borilish kerak. Rasulimiz alayhi salom aytadilar, Imom Muslimda keladi. "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa illam yastati'a fa bi lisanihi." Kim bir munkar ishni ko'rsa, gunoh ishini, shunaqa munkar ishni ko'rsa, qo'li bilan qaytarsin. Fa illam yastati', agar qo'li bilan qaytarishni ilojisi yo'q bo'lsa, fa bilisanik, unda tili bilan qaytarsin. Bu nima degani? Agar shu birortasi shunaqa ish bilan shug'ullanayotgan bo'lsa, uni qo'li bilan qaytaradigan maxsus xizmatlar, ichki ishlar bo'lsin, huquqni himoya qiluvchilar, ya'ni ularni ushlaydi, ularga chora ko'radi. Biz bunaqa qila olmaymiz. Biz tilimiz bilan qaytaramiz. Uni yaxshilikka chaqiramiz. Bo'lmasa, o'shini kerak joyga aytishligimiz bu sotqinlik yoki josuslik emas azizlar. Ko'ryapsiz, bitta odam shundan bola chaqamizni zaharlayapti. Bugun sizni bolangiz bunaqa qilmayotgan bo'lsa, bolangizning yonida yurgan o'rtog'i shu ishni qilyapti, uni tortadi. U giyohvandlarda shunaqa ta'siri kuchli bo'ladiki, o'sha eng badavlat boy odamni bolalarini ichiga tortadi. Çünkü mablag' kerak bunun uchun. Asta kirib qolganini hiç kim bilmay qoladi. Nima uchun? Biz o'shun uchun aytamizki, "Ha, mana bola unaqa emas, bo'lgani bilan nima ishim bor?" deyishimiz kerak emas.
Demek o şey narsa ertege mani bolamga ham ta'sir qilishi mumkin. Mani farzandim ham şu orqasidan bo'lishi mumkin. Uni do'sti kim, o'rtog'i kim, u nima qilyapti buni surishtirishlik bilan birga mana shunaqa narsani oldini olishimiz kerak azizlar. Kerak bo'lsa aytish kerak. Kishilarga borib bo'lsa ham, mahallaga chiqib bo'lsa ham, kimga bo'lsa ham o'sha mutasaddilarga falon joyda shu shunaqa dori sotyapti falonchi yoki falon bir dorixona. Shuni biz guvohi bo'lyapmiz. Yoshlar kirib bir qarab qo'yinglar. Bir nazorat qilib qo'yinglar deb qo'ying. Mayli ismingizni aytmang, boshqa qilmang. Lekin shu harakatingiz dinli yo'ladagi harakat hisoblanadi. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki: "Astaezu billah va ta'awanu alal birri va taqvo va la ta'awanu alal ismi val udvan va taqulloh innalloha shadidul iqob." Mana Alloh taolo Qur'onda aytibdi. Yaxshilik bir yo'lida, ezgulik yo'lida va taqvo yo'lida hamkorlik qiling deyapti musulmonlar bir-biringiz bilan. Ezgulik yo'lida, yaxshilik yo'lida bir-biringiz bilan hamkorlik qiling. Gunoh yo'lda va dushmanlik yo'lida hamkorlik qilmang. Gunoh ishlarga hamkorlik qilmaymiz. Dushmanlik ishiga hamkorlik qilmaymiz. Allohdan qo'rqing, vattaqulloh deyapti Alloh taolo. Allohdan qo'rqing, albatta Allohning azobi qattiq zotdir. Alloh azobi qattiq zotdir. Gunohlarimizga kerakli azobni berguvchi zot azizlar. Albatta Alloh arhamar rohimin deymiz. Alloh taolo rahimli, kechirguvchi zot. Lekin shuning bilan birga adolatli azobi bor. Ana bu narsadan qo'rqganimizdan, demak har birimiz mana shu farzandlarimizga juda e'tibor berishimiz kerak. Ahyo ulumiddin kitobida aytadiki, yoshlarni to'g'ri tarbiyalash ularni yomon do'stlardan saqlash bilan bo'ladi debdilar, qarang. Yoshlarni to'g'ri tarbiyalash ularni yomon do'stlardan saqlashlik bilan bo'ladi. Mana bolam bunaqa bo'lmaydi deb ishonch bilan turmaslik kerak. Avvalo Allohdan panoh so'rash kerak. Bolam shunaqa bo'lmasin deb. Bir xilgilar aytadiki, menim bolam bunaqa bo'lmaydi deb. Bir kuni bitta odam menga kelib aytib qoldi. Juda ham katta ishda ishlagan ekan, amaldor. Aytibdi, qo'limda minglab odamlar ishlagan domla deydi. Men o'sha ishxonaga kirib kelganimda hamma dedi, tirqirab qochar edi dedi. Shunaqa siyosatli odam edim, lekin o'g'lim giyohvand bo'lib qoldi. Ammo o'g'lim ham oilamda ham shunaqa qattiq qo'l edim. Nega bunaqa bo'ldi? Qayerda xato qildim deyapti. Haqiqatda uyiga kirsam ham deydi, bolam deydi qo'rqib ketar edi deydi. Hammaga siyosatim bilan turar edim, qattiq ushar edim, tergar edim. Bolamni qayerda yuribsan, nima qil, nima uchun bunaqa bo'ldi? Qayerda xato qildim? Men aytdim, taqsirda eng katta xatoingiz o'shi. Nima? Qayer o'shingiz? Faqat o'zingizdan qo'rqqanda Allohdan emas. Bolamizni birinchi navbatda Allohdan qo'rqitadigan qilaylik. Faqat otadan qo'rqsa, otani ko'zi tushmaydigan joyda nimani bo'lsa qilaver deganida. Allohdan qo'rqitish kerak, taqvosini ziyoda qilish kerak. Shunda aytadi, otamning ko'zi tushmasa ham Allohni menga nazari tushib turadi. Otam bilmagan narsani Alloh biladi degan narsa turish kerak. Eng birinchi taqvo tursin, Allohni tanitsin va qo'rqib turaylik, Allohdan so'rab turaylik, Robbim bolamni to'g'ri yo'lda qilgin deb. Uni do'stlaridan xushyor bo'laylik. Sa'di Sheyrozi o'zini Gulistonida yozadiki, Nuh alayhisalomni o'g'li yomonlarga qo'shilib payg'ambarlikdan mosuvo bo'ldi. Nuh alayhisalomni hamma bolasi payg'ambar bo'lgan avlod. Lekin o'sha bitta Yom degan o'g'li bo'lgan, Yom ismlik o'g'li, sizlarga ma'lumki, o'g'li nima bo'ldi? Haligi cho'kkan odamlar bilan birga cho'kib ketdi. Payg'ambarning o'g'li-ya. "Hey bolam, chiq kemaga" deb turibdi. "Bolam, chiq kemaga." Suv toshib desa, dada siz noto'g'ri qilyapsiz, toqqa chiqib olamiz, hech narsa bo'lmaydi degan odamlarni qatoriga turib oldi. Yig'ladi, siqtadi. Oxiri Alloh taolo aytdi, buni chaqirma dedi. Buni hidoyat yo'q bunga. Shuning uchun payg'ambarni bolasiki yomonlarga qo'shilib yomon bo'lib ketarkan, mana bolam hech narsa bo'lmaydi demaylik azizlar, Alloh saqlasin. Har doim qo'rqib turishimiz kerak. Har doim Allohga duo qilib turishimiz kerak. Har doim bolamizga berayotgan luqmamizga e'tibor qilib turishimiz kerak. Ana o'shinda biz to'g'ri yo'ldan ketgan bo'lamiz.